Muhtarab Hikmatullah Zokirjon o'g'li 2000-yilda Andijon viloyatida tug'ilgan. Suriyadagi Tavhid va Jihod terrorchilik tashkilotining a'zosi. Hikmatullah Muhtarab 2009-yil avgust oyida ishlash maqsadida Rossiya davlatiga ketgan. U yerda qurilish ishlari bilan shug'ullanib yurgan vaqtida xalqaro terrorchilik tashkiloti rahnamolarining salbiy ta'siriga tushib, 2019-yilning noyabr oyida Turkiya davlati orqali Suriyaga o'tgan. Olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida Hikmatullah Muhtarab hozirda Suriyaning Idlib shahrida xalqaro terroristik tashkilotning Tavhid va Jihod jamoatiga qo'shilib, hozirda jangovar harakatlarda qatnashmoqda. Hikmatullah Muhtarabga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 159 va 244 prim 2 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, xorijda turib o'zining radikal g'oyalarini tarqatib kelayotgan fuqarolardan ehtiyot bo'ling. Shu o'rinda yoshlarni to'g'ri yo'ldan adashib, buzg'unchi g'oyalar ta'siriga tushib qolishidan ogoh bo'laylik.